Insonda faqat ekstremal vaziyatlarda ishga tushadigan bir nechta qobiliyatlar bor. Birinchisi isterik kuch. Bu siz sevgan inson xavf ostida bo'lganda tanangiz o'zingiz o'ylagan chegaralarga bo'ysunmay qo'yadigan holat. Odamlar mashinalarni ko'taradi, metallni sindiradi, oddiy kuchi bilan surib ham bo'lmaydigan narsalarni harakatlantiradi. Ikkinchisi o'q vaqti effekti. Hayot-mamot lahzalaridagi idrok o'zgarishi. Miyangiz atrofingizdagi dunyoni sekinlashtiradi. Millisekundlar sekundlarga cho'ziladi. Siz hammasini imkonsiz darajadagi ravshanlik bilan ko'rasiz. Qulashni, xavfni, qochish yo'lini. Bu insonning vaqtni muzlatishga eng yaqin keladigan holati. Keyingisi ekstremal chidamlilik. Cho'lda, okeanda, qor ostida odamlar bir necha soat, hatto bir necha kun davomida ilm-fanga ko'ra o'ladi degan sharoitlarda ham tirik qolgan. Yashash istagi turganda tana qadimiy tirik qolish holatiga o'tadi. To'rtinchisi og'riq sezmaslik. Adrenalin butun qon oqimiga tarqalganda og'riq jim bo'ladi. Odamlar singan oyoqda yuguradi, chuqur jarohatlar bilan kurashni davom ettiradi, yonayotgan binolardan qochib chiqadi va jarohatni faqat xavfsizlikka chiqqanidan keyin his qiladi. Va nihoyat tirik qolish instinkti, super diqqat. O'lim bir qadam narida turganda inson miyasi lazerdek o'tkir bo'ladi, qo'rquv yo'qoladi. Chalg'ituvchi omillar g'oyib bo'ladi. Har bir fikr strategiyaga aylanadi. Har bir nafas hisob-kitobga. Insonlar o'z chegaralarini bilamiz deb o'ylashadi, ammo aslida siz nimalarga qodir ekaningizni tasavvur ham qilmaysiz.